sahibi. Mən video montaj kursu okuyucusu Habibullah Erkancıhanlı. Qapınca bu oku mərkəzinə reklama qılışdı. Oşan üçün qızıqdım və gəldim. Birinci ayda Adobe Premiere Pro-nu kurslarını okudum. Hazırda ilk proyektimi əmərgə aşırıvamı. Datanı, reklama rolikini montaj qılamı. Və onu yakın arada ortaya çıxaramı, oşa videonu. Ustozim Behzod Abdullayev YouTube ustozlardan biri. Uni malakasi ko'pgina o'qituvchilardan ko'proq bo'lgani uchun o'sha o'qituvchi bilan ustoz va shogird kabi malakalarni oshirishga umiddaman. Darsdan bo'sh vaqtda kitob o'qib turaman. Oilaviy roman va ensiklopediya kitoblar. Undan tashqari oddigina kontentga videolar montaj qilib turaman. Undan so'ng oilamdagilar bilan sayohat qilib turaman. Shu paytgacha Registon, Toshkent, Xivani. Maqsadim tarix fan o'qituvchisi va datani ayrim kurslarda o'qib, undan ham ustoz bo'lish.